Assalomu alaykum. Malibu 1 avtomobili sotiladi. 3-pozitsiya avtomat korobka. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Holati ideal ne turibdi. Gaz o'rnatilgan. Narxi 18300 dollar aytilyapti. Probegi 88000 km yurgan. Holati ideal holatda turibdi. Bitta kalenoda petnasi bor ekan. Boshqa hech qanaqa ishi yo'q. Shunga qilingan. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 000 0097.